Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli qadrdonlar. Sizlarni kirib kelgan Ramazon ayyomi bilan chin yurakdan tabriklayman. Do'stlar, siz dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, bugungi videoroligimda sizlarga Ramazon taqvimini to'ppa-to'g'ri ko'rsatadigan internetdan o'rgataman. İnternet orqali topishni o'rgataman, do'stlar. Demak, albatta barchamizda Chrome yoki Yandex yoki Google prilojeniyalar bor. Bu topish juda ham oson. Demak, kimga qaysi qulay bo'lsa, o'shandan kirib, masalan, menda Chrome bor, Yandex bor. Men Chrome'ni tanladim. Chrome'ni bosib, u yerga yozadigan joyiga yozamiz. 5 namaz. 5namaz.com 5namaz.com deb yozamiz va qidirtiramiz. Mana diqqat bilan e'tibor bering do'stlar. Mana shunday holat, mana shunday okna hosil bo'ladi. Demak, bunda dunyoning qaysi nuqtasida bo'lgan bo'lsangiz, o'sha mamlakatingizni, o'sha davlatingizni tanlaysiz. Masalan, biz hozirda Rossiyadamiz. Rossiyani bosamiz. Rossiyaning qaysi viloyatlarida yoki shaharlarda ekanligingizni tanlang deyapti. Masalan, biz Kamchatkani tanlaymiz. Biz Kamchatkada bo'lganligimiz uchun Kamchatkani tanladik va ozroq kutamiz. Sizda mana shunday okna hosil bo'ladi. Pastroqqa tushiramiz. Qaysi bir tumanlari chiqyapti? Bizda tumanlar ko'p bo'lgani uchun, demak, tanlaymiz qaysi hududda yashashingizni. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday okna hosil bo'ladi. Mana shunda oyna hosil bo'ladi. Bunda mana pastda vremya namaz na Ramazan va Yelizva deb chiqyapti. Biz tanlagan hududni ko'rsatyapti. Xuddi mana shu yozilgan mana shu yozuvga bosamiz. Va ozgina sabr qilamiz. Mana bizga to'ppa-to'g'ri qilingan namoz vaqtlari, og'iz ocharlik, hammasi taqvim to'ppa to'g'ri qaysi davlatda bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'sha to'ppa to'g'ri soatini sizga chiqarib ko'rsatib beradi. Albatta, sizlarga videorolik yoqqan bo'lsa do'stlar, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Albatta, boshqa do'stlarimiz, boshqa musofirlarda yurgan do'stlarimiz ko'rishi uchun, o'rganishi uchun albatta like bosib, qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Xayr, sog' salomat bo'ling.